Gantellarni zo'rlari. Dastasi qora xrom. Turishini qaranglar bularni yaltirab. Kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Qaranglar, bu yerga 60 kilogacha qilib berganmiz Krokusga. Gantel juda ham qulay. Zalni ham ko'rinishini ochadi, qaranglar mana. Ishlasanglar ham maza qilasizlar. Zo'r. Maza qilib ishlashdi. Gantel, mana bitta barbellar mana. Bular ham hammasi. Bu gantel nimasi zo'r? Ursanglar ham eziladi, lekin ko'chmaydi ustidagi. Ha, yaltirog'i. Bu sifatli mahsulot, murojaat qilaverasizlar, Krokusga kelaverasizlar.